Bolalarimni, xotinimni Moskvaga olib ketaman deb, bizani ham olib keting. E, bekoringni aytibsan. Ana, Toshkentda yashasak, tinch yashaymiz. Ha, Toshkentga olib keting. Obbo. Hozir qivoraman. Voy voy. Sizlar Moskvada yashayman deb Toshkentda yashaysizlar-da? Oyijon, eshitmadilar-de. Agar eshitsalar bormi? Ko'chaga haydaydilar sizni. Akajonimni esa uylantirib qo'yarlar. Yo'q, e. Rostdanmi? Hmm. Bilasizmi, Nigor? Men ham juda ko'p narsani bilaman-de. Yo'q, e, nimani bilarkansiz? Otash soqol bor-u. Uchi-puchi qilib yurganinglarni bilaman. Telefonimda rasmlar ham bor, xohlasangiz ko'rsataman. Qaynim, qaymog'im bilsalar, bir kun ham xotin qilmaydi. Javobingizni berib yuboradilar.